Көрватқаныңыз Қарқаш Чоң базар тажидарлығыдaki Ömlük Sadası programması. Programımızda Қарқаш Чоң базары motorlu qatnaş vasıtalarini tekşürüş teknik şirketi alayida qo'lladı. Ömlük Sadası. Ömlük Sadası. Yaxşıdırdıqlarmı ekran aldığındaki qadarlı görürmənlər, şu tapdı görüvatqanlar, Beycan Yipak Yolu Ömlük Mədəniyyət Taraqtış Guruhi işləşini öz üstəyə alğan, Qarqaş Çoğ Bazarı tacidarlığındaki Xili Cişin, yani Ömlük Sadası programısı. Ben Riyasətçi Mahin Ruzi. Ben Gülcemal Metniyaz. Qadarlı görürmənlər, Ömlük Sadası programımız yol qoyulğandan bu yan, görürmənlərimizin yaxdırıb körüşü erişib kelivatıdı, qoluşu erişib kelivatıdı, Gülcemal adamı buna mən bilən birlikdə Riyasətçilik səhnəsiga çıxqandan beri programımızın rəngdarlığı teximi işivatıdı. Gülcemal adab bugün bek hayacanlanıvadım hemen. Qanday deysiz? Çünkü kelgan mehmonlar meni hayajonlantiradigan mehmonlarchi. Albatta, mana shu. Qadrli ko'rmanlar, ular bo'lsa-mu, sahnadagi shundaqla turmushdagi qadrdon bir juftlar. Şinjan san'at yurti muzika orkestrining davlatlik 1-darajalik muzikanti, dangliq ravab ustasi, talantli naqshchimiz, ustozimiz Mamtimin Turg'un apandi qarshi olamiz. Mamtiminka, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Uningdan boshqa yana mening suyimlik hadam ustozim, o'zining yaqinlik naqshlari orqali Neflik bulbuli deb nom olib kelayotgan davlatlik 1-darajalik artist, dangliq naqshchi, ustoz san'atkor Farida Mahmud xonim. Farida da xush kelibsiz. Qarshi olamiz. Chiqinglarni ko'rib pek hayajonlandim. Shundoq. Xush bo'ldik. Men shunda hayajonlandim. Rahmat. Ekran oldidagi ko'rmanlarga bir salom berib o'tamsizlar. Yaxshimsizlar ko'rmanlar. Men Farida Mahmuddan hammanglarga sig'inib salom. Mushu Ömlük Sadası programmasi orqali sizlar bilan yana bir qatim diydorlashganligimdan intayin xushalman. Sizga rahmat singlim, Guljamal sizga rahmat. Rahmat. Qani, Mamtiminka. Yaxshimsizlar, ekran oldida ko'radigan do'stlar. Men Mamtimin Turg'unni sizlarga sig'inib salom. Bugün bu Ömlük Sadası programı orqali Qarqashga yuz ko'rayotganligimdan intayin xushalman. Rahmat Mamtiminka. Bu ishkelan mayli turmushda bo'lsin, mayli sahnada bo'lsin, biz yoshlar ulgi bo'lib kelayotgan bir juftlar deb o'ylayman Guljamalada. Undan boshqa Farida adam bilan mana uzundan beri ko'p mungdishyapmiz, sirdishyapmiz. Menga qaraganda Guljamal adamning bu ishkelan bo'lgan tushunchasi texnik cho'nqurmikin deb o'ylayman. Albatta shundoq. Biz Mamtimin bilan opera ömikide uzun yıl birlikte işledik. Keyingi vaqtida shu Şinjan naqshchilik ömikiga mustaq Mamtimindagi talantli ravab ustalar kerak bo'lib qolganligi uchun bizning ömekdan yurkab chiqib ketgan. Endi Farida do'stimiz bilanmi biz 30 necha yil burun tanishgan. Chunki biz shu Markaz teatr shu yerda o'qiyotgan vaqtimizda Farida shu vaqtda Beijingga bilim aşırıqlı berib ekan. Şu vaqtda tunchi qatim Faridani ko'rganda men bak hayron qolgandim. Nima degan chiroyli qizdi bu, bak chiroyli, bak go'zal. Onun ustiga tunchi qatim Faridaning naqshini shu 86-yili biz Beijingda anglagan. Shu vaqtlarda anglagan shu o'ltirib sen shatlanib degan naqshini tunchi yili ijro Faridaning tunchi shu naqshini anglab Faridani shu vaqtda tunigan bo'lg'achqa, shu vaqtdagi hissiyot, shu vaqtdagi Faridaga bo'lgan bir xillikli muhabbatim hozirgacha mana bir xil o'zgarmay turadi-mu Farida. Rahmat, Guljamal, rahmat. Faridani haqiqatan xalqimizni pek yaxshi ko'rdi. Men bu shaxsan pek yaxshi ko'raman, naqshlarini pek yaxshi ko'rib anglayman. Buni Mamtiminning naqshlarini shunday yaxshi ko'rib anglayman-ku. Hayajonlanib ketyapti majbur rostlanma bu chin yurkimdagi gap. Shu chaqlarda Guljamallar 86-yili naq shu o'qish bitirgan yil ekan. 7-8 dak dramlarni o'yindinglar. Shu vaqtda shuningga to'g'ri kelib ketganman men. Alomat o'ynab o'tgan Guljamal bu rolni. Alomat. Onun ustiga ilqi davlat tilida o'yinday bular. Hamma shu 4 maydon dramani ko'rdim men. Shunchalik sahna degan adam o'qisa mana mushundaq rollarni o'ynay oladi ekan, sahnalarga chiqa oladi ekan. deb men boshqadan bir san'atni tutishib ketgan shu vaqtda. Farida adamı ayni vaqtlarda sahnadagi intayin go'zal obrazi bilan bizga tomoshabinlarga eng yaxshi obrazni
bir xaslıqni yaratgan bir naqshchimiz. Shundoq. Mamtiminkammo shu vaqtlarda quliq ravobni bir oladigan bo'lsa, nurg'un ko'ngillarni, talayligan dillarni lal qiladigan bir muzikantimiz. Shundaqmi? Mana ikkaylan shu tapda sahnamizda turibdi. O'zininki kasbga bo'lgan muhabbati bilan, oilaga bo'lgan mas'uliyatchanligi bilan hammalarga ulgu bo'lyotidi. Oldi bilan eng go'zal tilaklarimizni sizlarga yo'llab olaylik. Baxt bo'linglar, teninglar texmi salomat bo'lsin. Rahmat. Sizlarning tilaklaringlar birga bo'lsin. Hozirgacha shundoq billa hamkorlashib, xalqimizga nurg'unlagan ro'yi uzuq berib kelyapsizlar. Sizlardan haqiqatanmi bizni bek faxrlanamiz, bek suyunamiz. Shunaq. Rahmat. Faridada biz shu kichik vaqtlarda ozroq bir qaytib boqaylik. Chunki nurg'un programmalarda ziyorat qilindingiz, bizning nurg'un naq maydon faoliyatlarimizga qatnashdingiz. Ko'rmanlarimiz har bir anglasa bir qatim dars anglagandek bir tuyg'uga keldi-chu. Necha yosh vaqtlarda sahnaga chiqqan qiziqadigan ko'rmanlar bekchiq. Men haqiqiy muntazam sahnaga chiqqan vaqtim shu yangidan qarmay naqsul o'makka qabul qilingan vaqtim shu 80-yillardan boshlab. O vaqtda naytdi sabi o'qiyotgan chaqlarimdilla artistlik tanlab, naqshchilik tanlab qarmay naqsul o'makka olib borgan. Men o vaqtda shu 16 yosh vaqtimdi. Shuni deyman. Kichik. Taxi Jungjuaninki Spanninki tax birinchi yillikni endi tugitib to'g'a vaqtim shu ta'tilda mushu xabarni anglablam Qashqa san'at o'migiga chiqiblar shu intam qatnashdim. 3 kunga qolmay meni qarmay naqsul o'makka akit bo'ldi. Shu o'zimning talanti bilan haqiqiy bir sahnaga chiqdim, lekin hech nimani bilmayman o vaqtda. O'zimning talantim bilan sahnaga chiqdim. Shu chog'da duttar chala olamdingiz. Voy, duttar degan shemardek cheladigan vaqt. Unda bu shu duttarni qancha yosh vaqtinglarda o'rgangan? Men aqlimni bilsam shu 5 yosh vaqtlarim ekan. 5 yosh vaqtlarimda rasmiy qo'limni shunday urib chaladim-chu. Çaldım lekin o çekişni dadamnınki önəriti bu. Da qo'li qarab o'tiriblam, ashuni uyg'unib qoldim. O vaqtim karim bo'lmadi. Anaqdikan dadam quchqiga chiqirib, mush balam hali qiziqadigan o'xshaydi deb quchqiga chiqib oldim quchqiga. Anda meni siz uringa bolam. Tutdan siz uring, men pardasini besib beray desa. Xo'shliqimda shunda ma'qul deb dadamni quchqiga chiqib çalsam resmi pəri keltüde men muşunda urup çala alaydım şu vaqtda. Bunda bolsa Pərilərin tuncu ustazı dadisi degan gap. Dadam. Aile muhitmi haqiqatan bek muhim ekan-chu. Dadam o'zi doktorchu. Doktor. Doktor bo'lgan bilan alamat o'tirak bir har qanday kasbni masalan hayvonotlarni, quchqach qushlarni anandikan otning kishnishi qo'yning ma'rish o'z ayni itning kavushi mushukning jimini doğrab bizni shunda kuldirdi. Keyin shu doktorxonada ishlayotgan chaqlarda bunda yig'inlar bo'ldi ekanda, cho'ng zallarda, masalan teatrxonalarda. Shu vaqtda Muhammad Abdulla bizga shu yig'in tugaganda Muhammad Abdulla bizga naqsh aytib bersin, qushlarni doğrab bersin deb shunda dadamni ap qilib şu yerda dutta bilan aning qiziqchilik bilan ashunda yig'inni oxirlashtirdi ekan to'q. Kasbi bilan kishilarning jismoniyatini davolagan bo'lsa, qiziqishi bilan yurakdagi bir o't bilan ma'naviyatini davolaydigan aziz kishimiz. Ajoyib bir dadam. Oiladan haqiqatan shunday bir ta'sirchanlikqa ega bo'lib, undan keyin bir iqtidorlar hosil bo'ldi ekan-chu. To'g'ri shundaqa. Endi Mamtiminkammo haqiqatan bizniki shu muzik sohasida bir xoslik yaratgan, o'ziga xos uslub yaratgan muzikantimiz. Mamtiminka sizni Mamtimin turg'un demay, Mamtimin ravab desa xafa bo'lamsiz? Ya, xafa bo'lmayman. O'zimning kasbi, o'zim yaxshi ko'rib, bir umr shu ravab keldim. Shu kasb orqali shu Mamtimin ravab degan nomga erishdim. Uni qo'shal. To'g'ri. Demismi? Mamtimin ravab demasa, qaysi Mamtimin desa, Mamtimin ravab deymiz. Bo'lmasa, ulqi Mamtimin ismini hijib qo'ygandan keyin ariyamaydigan gapchi-yu. Rasmiysa mushumi bir natijachu. Ravab chaldiganlarmi jiq. Masalan, yoshlardan yetib chiqyotidi. Ustozlarimizmi bo'lgan. Mamtiminka mushu ravab chilish sohasida o'ziga xos mushundaq bir obrazni xos yaratgan muzikantimiz. Shunga
Məmtimin ravabdan ibarat, ravabni quliga alsa, har qanday muzikalarni o'ziga bo'ysundirib yetadigan muzikasi bo'lg'achqa, mushunda deb atilyapti-chu. Demak, mushuni o'zim nihoyatda cho'ng bir natija deb o'yladim. Tushunammi? Məmtiminka sizning kavobchi naqsini aytgan vaqtlaringiz nechinchi yillar? Kavobchi naqsini aytgan vaqtim 93-yillar. 93-yillar. Atış elisi deb shu atış elisida aytgan. 93-yillar. Aldığın qatim biz bir keçiligimizdə şunu naq meydan ekranda qoyub berdik Gülcemalada. Görmənlərə naq meydan ekranda qoyub berib qalğandı. Şumu emasmı da bəmiz selişdirib ketdi. O vaxtda uslu oynab bergan ben o qilib oynab berganning ichida Nicat Niyazbay ekan to'q senaryo olmuş. To'g'ri, at saylisti Nijatmi chiqqan. Onunğa nurg'un yillar bo'pti, lekin Məmtiminkamning shu vaqtlardagi aytgan naqsha, chag'an ravab, qiyofat, hamma taraflardan kasbga bo'lgan bir muhabbatni his qila olib bo'ldi ekan. Kasbga hurmat qila oladigan, kasbga mas'uliyat bilan muomala qila oladigan bu ishlarninki bir yerga kelib, mana xalqimizga ma'naviy ozuqlarni ato qilishi bizning san'atimiz uchun haqiqatan zo'r bir boylik deb o'ylayman. Shundoq. Məmtiminkamning yana bizni haqiqatan ko'zaklar nima deymiz? Hayron qoldiradigan ba'zi rollarmi bor Məmtiminkamni. Yosh vaqtida o'ynaganmi? Izzat adam bilan aytgan naqshlari bor, o'ynagan usullari bor. Sona deb. Shu naqshini qanchinchi yili aytgan, Izzatda aytgan naqshini? 87-yili. 87 mi? Undan sonra biz o'qishtirib kelib 1 yildan keyin. O'yan qo'ydik-ku. Izzatlar. Shu disk chulpan naqshimiz deb aytib chiqdik. Tunjanda sahne chiqqan vaqtimiz bo'ldi. Nayt yaxshi paranglarda bo'lundiq. Endi Ömlik Sadasi programmamizdagi ixlosmand ko'rurmanlari Farida adamlar Məmtiminkamning naqshlarini har vaqt izlab turib anglayotgan ko'rurmanlarimiz. Bugungi programmamizda sizlarning naqshanglar kam bo'lsa bo'lmaydi albatta. Aldı bilan birinchi naqshanglarni o'rnab bersanglar huzurlansak. Bo'ladi. Aldı bilan men burundan aytib kelayotgan o'zimning eng yoqtiradigan 80-yillardan hozirgacha moda bo'layotgan Yarni seg'indim. Yar bilan isem sharaf. Yar bilan isem sharaf. degan kimniki chatma naqshini ko'rmanlarga savoq qilsam. Men tuni ravab bilan tenkash qilib turdi. Men tutadilar. Bo'ldi unda bo'lsa, sahnani sizlarga qoldiramiz. Guljamal adam bilan tövanga tushib, biz ixlosmand tomoshabinlar bo'lamiz. Bo'ldi. Guljamal, ishqinglarga ko'p rahmat. Qani, sahnani qoldik. Marhamat. Qarqash cho'ng bozori partiya hukumatining afzal siyosatining turtkichida Qarqash Naylik Partikom va xalq hukumatining kuchli qo'llashi bilan qurilgan universal savdo bozori bo'lib, ko'lami 330 moddan oshadigan bu bozor kun sari jonlanayotgan yemak-ichmak, kiyim-kechak, uy qushlari, sayko'tat, quruq yalimiz, an'anaviy qo'l hunarvanchilik buyumlari, dehqonchilik mahsulotlari, qurilish materiallari, oila uskunalari qatorli ko'plagan savdo turlari orqali keng xalq ommasining har qaysi jihatga ehtiyojini qondirib kelyapti. Qarqash cho'ng bozori sizni qarshi oladi. Qarqash cho'ng bozori. Programmamizda Qarqash cho'ng bozori motorli qatnash vositalarini tekshirish taklik shirkati alohida qo'lladi. Ömlük sadasi. Ömlük sadasi.
ko'zida qarab janqirab gülle gülle dilbara Otunda küydüm men sana Hem de sen bəxtinə tapdın Gülle yaşna dilbara Hem de sen bəxtinə tapdın Yaşna gülle dilbara Akmaydın keçiler Bakmaydın keçiler Bakmaydın keçiler Gül bilen reyhan kuraydı Yarım yürüyen koçular Gül bilen reyhan kuraydı Yarım yürüyen koçular Gülle gülle dilbara Udumda köydüm ben sana Hem de sen bəxtinə tapdın Yaşna gülle dilbara Men çıkay başım bilen yükrep çıkay başım bilen Yarım yürügen şu koçağa su sipey yaşım bilen Yarım yürügen şu koçağa su sipey yaşım bilen Gülle gülle dilbara Dunda köydüm men sana Hem de sen bəxtinə tapdın Gülle yaşna dilbara Hem de sen bəxtinə tapdın Oyna gülle dilbara Əsrət çəkdim Yar nesi gindi Can Əsrət çəkdim Can Yar nesi gindi Killinla dostlar oynaylı vay Derya boyu boylaylı Killinla dostlar oynaylı Derya boyu boylaylı Bilaklığa erz edip Derdimizni tökeyli Bilaklığa erz edip Derdimizni tökeyli Oy la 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 Ey la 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 Hasret çektim, yar nesi gindi. Karangla dostla hayran men, sudiki bilikla. Karangla dostla hayran men, sudiki bilikla. Sen sığınsan ayga qara, men qarayman yulduzga. Sen sığınsan ayga qara, men qarayman yulduzga. Oy la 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 la, ey la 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 la, ey hasret çektim, yar ne sığındım. Oy la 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 la. Çektim, yar ne sığındı. Ömrük sadası. Ömrük sadası. Rahmet sizlarga, rahmet. Nima degan chiroyli naqsha. Shundami? Nima degan sahnaga yarashgan bir jiplar. Rahmet sizlarga. Men bundaq o'ylab qoldim. Gülcemal'dan bizim Ömrük Sadası programımızga riyasatchilik vazifasini ustiga elib men bilan birlikda hamkorlashib atqali xili sallar bo'lib qoldi. Bu jarayonda Gülcemal'dan nima ko'p tushundimchu. Ömürlük yoldaşı Nicat Niyaz, Nicat Kammo dağınlıq rejissorimiz nurg'unlagan san'at asarlarini barliq keltirgan. Endi bu ishga aylanma turmushda bir-birini qo'llab, bir-birisiniki kasbini har jihatdan ilhom berib, madad berib kelayotgan bizning san'atkorlarimiz. Nicat Kam bo'lsa, o'zining rejissorlik kasbida utuq qozondi. Gülcemal adam bo'lsa, o'zining aktyorlik, opera taraflaridagi kasbida utuq qozondi. Endi bir oiladagi ishga aylandinki, mushu kasblarda muvaffaqiyat qozonishi uchun
yana birisininki haqiqatan qo'llashiga muhtoj bo'ladi-ku. Ras. Ama ben işkinlarga qarsam, her işkinlar qo'linglarga ham muzikani olasizlar, ham naqshini aytsizlar. Sizlarda o'rtaqlik bek chiqqan. Shundami? O'rtaqlik bek chiqqan. Ondan men o'ylab qoldim. Biraylarninki g'alaba qilishi uchun yonda yana biraylar nurg'un badallarni to'lash kerak deb. Ishkinlar bir-biringlarga to'xtamay badal to'layotgan ekansizlar. Ammo shundaq bir oiladagi qo'llash bilan sahnadagi, san'at tarafdagi, ekran oldidagi qo'llashlarni qanday tanishib etmayotgansizlar? San'at o'ti bizni faqat jim o'ltirg'ili qo'ymaydi ekan. Hem ikkimiz men tumin ravobni olsam, men duttani olsam, bek maslashimiz. Ajoyib maslashib ketimiz nurg'un muhabbet kuylarini shunda xalqimizga so'q qilgan. Anandikin bir yalagamda do'stlar bilan mehmonda bo'lib qolsak, qo'lga ilib uzadi chep ketimiz, ammo bizni ko'rgan do'stlarimizmi jim qo'ymaydi ekan. Anglimizga unmaydi ekan bizning kuylarimizni. Albatta. Shunlashqa bizmi jim o'tirmaydi ekanmiz. Shunga maslashish bek muhim ekan. To'g'ri. Men tumimmo meni bek qo'llaydi-chu. Mushu har qanday mushu kasbiy jihatdan bo'lsin, naqshlar jihatdan bo'lsin bek qo'llaydi. Tang aytishib turdi, tang chelishib turdi. Sizga rahmat aytman. Masalan, kasbda shunda qo'llaysiz, biz bilyapmiz. Masalan, kasbda shunchalik turmushda sizni Faridaga nurg'un vaqtida ancha-muncha yordamlashasiz. Yordamlashadi. Kasbiy jihatda bir-birimizga yordamlashamiz. Uyda gaplarimiz bir yerdan chiqdi. Hozirgacha iliq ittifoq yaxshi vaqtlarda topsaq, bo'ldi shu ko'p topsaq jo'mdi shu. Haqiqatan maslashgan. Men mishada bir gapni qistirib o'tib ketkim kelyotdi. Mening mushunchalik bir sahnaga chiqib, haqiqatan bir san'atkor bo'lishim uchun mening qarmay naqsul o'makniki bizniki tanjingimiz Abduqayim Qodir. Abduqayim kam shu qarmay o'mak bag'andilar nurg'un ijodiyatlar bor ekan, menga bir-birlab o'rgatgan. Manda mush naqshni o'gining deb yamanjiq naqshlarni o'gitib, uningdan keyin Abdusalom Absupur qaytib kelgandan keyin Abdusalom bekchiq naqshlarni menga shu ijod qilib menga so'q qilgan. Mushu ikkalanga mening ko'pdan ko'p bek rahmatim bor. Abduqayim kamga, Abdusalom Absupurga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Andan keyin mushu O'shir Ezkamga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. O'shirkam yomon nurg'un ijodiy naqshlarni menga o'gitib, sahnalarda men o'rindab, mushunchalik bir rahmat aytadigan fursat kelmagan. O'shirka o'zlariga ko'pdan ko'p rahmat. Farat Abid Cho'g'lan. Pek güzel icadiyatlar var. Bu neçe 10 yıl oldu. Aşırımның bu qo'sh ovozli naqshlarni jiq aytdik. O odamga mush munosabatda rahmat aytamiz. Endi bu odamning ijodiyatiga Mehmet Ro'z Yarqinkom tekstlarni yozdirdi. Mushkullar jiq qildi bizni. Rahmat aytamiz. Ijodiyatlar to'xtab qolmasin. Bu ikki peshqadam ustozlarimizningki. Ularning tini salomat bo'lsin. Salomat bo'lsin. Salomat bo'lsin. Bundan keyin salomat bo'lsin. Yana nurg'un naqshlarni ishlab xalqimizga bo'lsin. Men tumin yo'ldishimga nurg'un naqshlarni men mush ovozingga tushidi ekan. Kelar meni tankash qilamiz, mayanchala, meni aytdi. Deb nurg'un ijodiyat naqshlarni akilib menga o'gitib, o'zim o'ginib, meni hozirgacha qo'llab sahnalarga chiqishimga nayda turtkilik rol o'ynayotdi. Sizga rahmat. Rahmat. O'zira minnatdor bo'lganda anandan keyinchi texmo mehr muhabbet kuchaydigan gapchi. Bugungi programmamiz liqqida muhabbet bo'ldi ya. Liqqida muhabbatga hozir muhabbat purab ketdi bizning studiyarimizda. Unda bo'lsa ikkinchi naqshni anglaydigan damlarga keldik. Ikkinchi bo'lib bizga so'q qiladigan naqshlar qaysi? Faridada. Ikkinchi bo'lib aytadigan naqshimiz Hayot sirliq tepishmoq degan naqsh. Oy. Hayot sirliq tepishmoq. Qinamsa sahnamiz sizlarga qoldik. Marhamat. Bo'ldimiz. Nima deysiz? Nima? Nereden aldınız? Sen kartın. Hemimizge tanışık olgan Serkarda hazır aile elektrik üskünleri ve uy cihazlarının hemisi var.
Urumchi Ko'lxolin bozoridagi 1500 kvadrat metr sarkar uy jihozlari sarayida eng esil, eng yaxshi uy jihozlari zavoddan bevosita etildi. Dağınlıq marka işençek tölörtülük mülazimeti ala bahsi muvaffaq. Şinjanның har qaysi joylaridagi zanjirsimon do'konlarni cho'qimsin to'liq rozi qila oladi. Sarkar uy jihozlari sarayi. Ömrük sadası. Hayat sırlıq tepişmaq, ha? Şundaqa. Nima degan chiroyli naqsha bu? Pek güzel melodiya. İcadiyetçisi bilgimizga yotidu. Bu naqshiniki ijodiyatchisi san'at peshvarimiz Hekim Hasan akaniki ijod etdi. Hekim akamning ijodiyatlari bir-biridan pek güzel. Bekmu xalqimiz yoqtirib anglaydigan nurg'un klassik asarlar bor Hekim akamning. Tekstni Muxtar Bug'ra yozgan. Bizga nurg'un naqshlarni ijod qilib bergan. Ijod qilib qoldirib ketgan bizga cho'q. Bek tevkal sanatkor. Faridagi muhabbat degan naqshi bo'libmi? Hozirgacha aytib kelyapman u naqshni. Qaysi muhabbat?
tün perdesini yırtıp tolun ay degan. Esimga soldingiz. Siz amroq yaxshi ko'raman buni. Lekin men kamdanki shu nurg'un ijodatlari o'lmas bir qilayliq melodiya. Mes yaştam yaxshi ko'radigan, bizdek peshqadamlar yaxshi ko'radigan nurg'unlagan ijodiyatlarni xalqimizga sunib ketibdi ekan. Biz yana shu fursatda marhum Hekim Hasan ustozni yana bir eslab oldik. To'g'ri. Hurmatimizni bildiramiz. Farida adamning shu muhabbat degan naqshini aytgandagi holatlar ko'z oldimga kelib ketdi hozir. Mushundaq yangilik kiyim kiygandingizda. Abay Guljamal deganda, shu naqsha deb. Tavapçı naqshini shu Hekim kam yezmagan. To'g'ri. Hekim kam. Ajab yaxshi ijodiyatlar bor. Bizga 10-20 dak ahangni bizga ijod qilib bergan. Hozircha aytyapmiz Hekim kam. Keyingi mezgillarda abay degandek paratkamniki naqshlari. Bundan keyin davomli obdan naqshlarni aytib chiqmiz. Ömrümüz bo'lsa, tilimiz salomat bo'lsin. Rost, biz san'atkorlar uchun yaxshi ijodiyat bo'lsa, biz davomli aytib, kelgusidagi izbosarlarimizga qoldirib ketsak deydigan o'ylarimiz bor. Nima degan go'zal arzular. Shundoq. Endi mayli turmushda bo'lsin, mayli san'at hayotinglarda bo'lsin, nurg'unlagan plan orzularinglar bor. Bay deganga o'xshash. Farida odamda Mamtiminkamning shu topda shu san'at sipiga qo'shish oldi turayotgan nihoyat omoq qizi bor, meni suyumli singlim, Madina singlim bor. Bu qizimizniki kelgusi ustidimi bu ishkadan haqiqatan kalla qotiryotdi ham talabni bek yuqori qo'yyotdi. Ishilmanki Madina singlimmi kelgusida intayin yaxshi natijalar bilan sizlarni nihoyat xushalliq, baxt tuyg'usiga cho'mdirdi deb o'ylayman. Degingiz kelsin singlim. Odam degan mush hayotida hamda farzand uchun yashaydi ekanmiz. To'g'ri. Farzandimizni bir yaxshi bir shu bilim yurtlarida o'qitib olsak, kelgusini o'zi yo'lini o'zi topsa, deydigan orzu umidlar bilan yashaydi ekanmiz. Shularning natijalaridan biz bir xil baxt tuyg'usini his qilamiz. Shundoq. Shu vaqtda hardiqimiz chiqadi. Rastlanma, esil bir arzular ekan bu. Güzel arzularinglarning tezroq ro'yobga chiqishini, güzel arzularning güzel natija bilan oyoqlashishini chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Ham shundaqla yangi ijodiyatlarni, güzel naqshlarni o'rindab xalqimizga to'xtamay sunib turishinglarni chin ko'nglimizdan arzu qilamiz. Rahmat. Ehra oldidagi barcha ko'rmanlarimiz ham shundaqla Guljamal odam biz davomli umid qilamiz. Sahnalar orqali, ehra orqali ko'rmanlarimizga to'xtamay salom yo'llab turishinglarni ajoyib umid qilamiz. Voy, rahmat. Chiqinglar. Yaxshi suhbatlashib oldik. Ko'ngildek paranglarni ichib oldik. Mush Guljamal do'stimni ko'rib, bugun shu siz bilan tang bir riyosatchilik sahnasida o'tag'indan aytdi. Ben xo'sh oldum zade. Men bu azaldan buni sahnaga yaratilgan san'atkor deb bilaman. Azaldan men Moynur singlimni yetishib chiqdi shu diktorlik riyosatchilik sahnasida. Aytdi bir ko'zi ko'rinib hozir jilolanib yashayapti. Ishlaringiz texmi go'zal bo'lsin singlim. Rahmat. Bundaqcha aytganda, men hozirgi saviyam bilan shunda xulosa qila olaman. Turmush bilan kasbni tang epmanganlar pek az. Sizlar bu tarafda muvaffaqiyat qozondinglar. G'alaba qildinglar. Sizlarning mush natijanglar har birimizga ulgu bo'ladi, har birimizga ilhom madad bo'ladi. Rahmat sizlarga, pek suyundik. Rahmat. Programmamiz orqali zo'r ilhom oldik. Har ishkilarga eng go'zal tilaklarimizni yo'llaymiz. Ko'p rahmat. Ko'rmanlarga rahmat aytaman. Sizlarga ko'pdan ko'p rahmat. Ishkinglarga rahmat. Pek aqlli bo'ldi. Suyumli adam. Shu hayajonlandi. Minnatdorlik tuyg'usida hozir yig'laydi deyapti. His qilib turibmiz. Bu albatta xushalliqni ifodalayotgan bir holat deb tushunamiz. Hayajonlanib qoldim. Ko'rayotganingiz Qarqash cho'ng bozor tojdorligidagi o'mlik sadosi programmasi. Programmamizni Qarqash cho'ng bozori motorli qatnash vositalarini tekshirish teknik shirkati alohida qo'lladi. Bizning program gruppamizningki sizlarga tayyorlagan oddiygina sog'uti bor. Sizlarni shu kashlarda mungdishib, almon bo'lishib o'ltirib ishsin deb Shimbo markasidagi bilan asrash chaylarini ishga yurish tayyor qildik. Ailelerge evilip, çayını içip, huzurlanıp, texmi güzel, texmi sağlam başlarına ümit qilamiz. Rahmat singlim sizlarga. Voy. Rahmat singlim, rahmat. Kiring, ish qo'lim bilan beray. Addiy bo'lsin, ko'ng sog'imiz. Rahmat. Ihraldagi qadrli ko'rmanlar, O'nlik sadosi programmamizning bugungi sonini mush yerda oxirlashtirmoqchimiz. Shunchalik huzurlandik, shunchalik suyundik, ajoyib hayajonlandik. Chunki ustozlarimiz bizga mana shunday ilhom bo'ladi ekan, bizga shunday ulgu bo'ladi ekan.
Ömrük Sadası programımızın keng salları texim rangdar davamlıq görüşünlerini ümit qılımız. En güzel dileklerimizin ahırda yana mana şu turmuşdaki hem şundaqla sahnedeki bir cüplerge yollayımız. Rahmet sizlerge, salamet bolunlar. Rahmet. İkraldaki qadarlı görürmenler, Ömrük Sadası programımızın bugünkü sani mana muşada ahırlaştı. Biz keng san programımızı görüşeyle. Görüşkü salamet bolunlar. Hayır hoş. Hayır hoş. Cihan küldi inaqның sadasıdır. Bulbullarning xush sayrıgan ovozidir. Qanot qoqdi armanımız ilib andas. Ko'kda uçgan burgutlarning parvozidir. Ömrük bizning nishonimiz, armonimiz. Umidliq yo'llarining karvonimiz. Yolqinlaydi qalblarda darvon mikrik. Uçan bizga güzel devranimiz. Ömrük bizning nishonimiz, armonimiz. Umidliq yo'llarining karvonimiz. Yolqinlaydi qalblarda darvon mikrik. Uçan bizga güzel devranimiz.